Bekobod shahridagi maktab o'quvchilarining o'zaro janjali va uning pichoqbozlikka aylanib ketishi. Bu xabar o'sha kuniyoq internet saytlari ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Tabiiyki, uning sabablari ko'pchilikni qiziqtiradi. Turli xildagi taxminlar, mishmishlar ham yuzaga kelgandir. Ijodiy guruhimiz bilan jinoyat sodir etilgan mahalla voqea ishtirokchilarining ta'lim muassasasi, shuningdek shahar tibbiyot birlashmasida bo'ldik. Bekobod shahridagi 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari Tohir Bozorov hamda Otabek Meliyev o'rtasida nizo kelib chiqadi va bu bir necha oy davom etadi. Orada katta-kichik urushlar bo'lib turadi. Joriy yilning sentyabr oyi boshida esa u tarafdorlarining guruh janjaliga aylanib ketadi. Mahallaga bormoqchiman desam, bu aytdiki, to'yxona oldiga chiqib kelaman, o'sha yerda yaqinroq dedi. 1-sentyabr kuni soat 7:30-8 orasida Milliy Fotobey meni chaqirdi. Bu bilan yaxshi gaplashib chiqqan o'qib turgan holatimizda o'sha Islom ismli tanimagan bolam oyog'imga yopishib ketdi, oyog'imni 2 marta chaldi. Munosabatlarni hal qilib olish uchun jami 10 kishidan iborat Tohir va Otabekning tarafdorlari Me'mor ko'chasida joylashgan to'yxonaning orqa tomoniga kelishadi. Avvalga bu ikki qahramon o'rtasida dahanaki janjal bo'ladi. Shunda Otabek tarafdori bo'lgan Islom Shokirjonov Tohirga nisbatan siltab tortish usulini qo'llaydi. Shu vaqt Tohir yonidagi pichoqni uning yelka qismiga sanchadi. Pichoqni chiqarib qo'rqitdim. Qochinglar, pichoqda eshitib xohlamadilar, ular keyin qochinglar tutaman dedim. Keyin ular baribir bostirib keldi, shunday o'zim bilmagan holatda majbur bo'lib tutdim. Pichoqni nima uchun oldingiz? Shu dalada ishlatardim, cho'ntagimda uyga tashlab chiqish esimdan chiqib qoldi. Uydagilaringiz xabar bormi pichoqni qoldirishingizdan? Xabardormasin. Voqea tafsiloti qisqacha ana shunday. Endi ketma-ket savollar tug'ilaveradi. 16 yoshli maktab o'quvchisini yonida pichoq olib yurishiga nima sabab bo'ldi? Tunda jinoyatga aralashayotgan 10 nafar o'smirdan nahot hech kimning xabari bo'lmasa, bu savollarni uzoq davom ettirish mumkin. Vaholanki, mazkur hodisaning o'lim bilan bog'liq yakun topish ehtimoli ko'proq edi. Bola bilan har doim suhbatda bo'lganman. O'qishini men uni u darajada anaqa demayman o'qishim. Lekin tashkiliy ishlarga juda chanqoq bola. Ishonga o'quvchidan ham shunday holat chiqishi mumkin ekan. Shunday xulosa qildik. Ana shu mahallada bitta bolaning shu yonida shunday pichoq olib yurishi mahallamizga bir fojia yuzaga keltirdi. Kelgusida bunday holatlarni oldini olishga chora tadbirlar ishlab chiqamiz. Bunday holatlarga boshqa yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz, oldini olamiz. Ha, bugun ta'lim muassasasi pedagoglari, mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari, profilaktika noziri eng ishongan kishilardan ham jinoyat chiqishi mumkinligiga iqror bo'lib turishibdi. Chap ko'krak qafasiga kirib boruvchi jarohat va ko'pkas qismi jarohat aniqlandi. O'sha jarohatga xirurgik ishlov bergandan keyin ahvoli stabil bo'lgandan keyin reanimatsiya bo'limiga o'tkazildi. Undan keyin rejali ravishda davolanish uchun bo'limga o'tkazildi. Hozirgi kunda ahvoli yaxshi. Biz pichoq tig'idan jarohatlangan Islom Shokirjonov bilan gaplashdik. U biznes yo'nalishi bo'yicha xorij universitetiga o'qishga kirgani va shu oyda ketishi kerakligi haqida aytdi. Men o'qishga ketishim kerak edi, shunaqa muammo bo'ldi. Lekin Xudoga shukr. Xudoga shukr qilaman ayamni baxtiga, ota-onamni, uydagilarni baxtiga men tirik qolganman. Bu butun umrga dars bo'ldi. Endi hech qachon naqa joyga qo'shilmayman. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hodisaning asosiy sababchilari Tohir va Otabek esa boshlarini xam qilib o'tirishibdi. Yana bir muhim masala ularning qanday xulosa qilishi bilan bog'liq bo'lmoqda. Agar men ham o'sha bolalar bilan bormaganimda, Tohir bilan mahallada yoki maktab boshlanganda o'zim o'zaro gaplasha olmaganimda shu ishlar bo'lmas. Filashimdan pushaymonman. Ajralish institutiga kiraman, Xudo xolisi. Asalarichilik fermer xo'jaligini tashkil qilmoqchiman. Albatta, bu yoshlarning o'z orzu umidlari bor. Hattoki kelajakda qanday kasb egasi bo'lishlari haqida ham so'zlab berishdi. Bu yog'i sudning hukmiga bog'liq. Jamiyatda, mahallamizda yoki umuman yon atrofimizda kimningdir pichoq olib yurish darajasiga chiqishi bu fojia emasmi? Chunki bu pichoq albatta bir kun kimgadir ziyon yetkazish yoki kimningdir hayotiga zomin bo'lishi turgan gap. Bunga misol bo'ladigan voqeaga esa yuqorida guvoh bo'ldingiz.